Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Namangan tumani Tepo'ron qishlog'idamiz, obunachilar. Shu arzonchilar, оптом chilar qishlog'idamiz, obunachilar mana. Mana bunday egiz qo'ylarimiz keldi mana, obunachilar, ko'ringlar. Qo'yda haqiqiy tozasidan keldi mana. Ikkala bolasi ham sog'liq. Obunachilar mana. Qo'y olmoqchilarga mana haqiqiy qo'yda haqiqiy zo'ridan keldi. Ikkala bolasi ham sog'liq. Eng qizig'i, obunachilar, buni bolasi ham onasi ham qo'zi variantidan keldi mana, obunachilar, mana ko'ringlar. Qo'yda haqiqiy zo'ridan keldi. Onasi ham bolasi ham qo'zi variantidan keldi mana, obunachilar. Tish buzmagan, obunachilar. Onasini bo'yi ham 80 ga beraveramiz, obunachilar mana. Qo'yni ko'ringlar, haqiqiy zo'ridan keldi mana, obunachilar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Narxlarni o'ta bomba qilib beramiz, obunachilar. 7 million so'mga uylaringga yetib boradi, obunachilar mana. Ko'ringlar, qo'yni haqiqiy zo'ridan keldi mana. Onasi ham bolasi ham qo'zi variantidan, obunachilar mana. Telefon qilaverasiz. Telefon nomerlarimiz 94 046 36 15. Mana, obunachilar. Hoji tog'a, hoji onalarimiz qo'yni haqiqiy zo'ridan keldi mana, obunachilar mana. Ko'ringlar, qo'yni. Maza qilib boqib yuraman degan hoji tog'a, hoji onalarimizga qo'yni zo'ridan keldi mana. Musofirdagilar ham telefon qilishaveradi, Telegram, WhatsApp nomerlar qoldirib ketamiz, obunachilar mana. Ko'ringlar, qo'yni haqiqiy zo'ridan keldi mana. Buni yuzini qarang, yuzini onasini mana. Haqiqiy maza qilib boqib yuraman degan obunachilarimizga bolasini olib, Xudo xolasa bolalari ham egizak bo'lib qolsa, Xudoyim berib mana. Ikkala bolasi ham o'ziniki, родной. Bunaqa haligi отдельно emas mana, obunachilar mana, o'zi emizib turibdi mana. So'zi isboti mana, obunachilar mana. Layk bosib, kanalga obuna bo'lganlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turganlarni otasiga ming rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.